Assalamu alaykum. Savatdoshlar qanday tinchlikmi? Tinchlik. Yaxshi. Alaykum assalom muallim, yaxshi, Allohga shukr shu. Yaxshi, alhamdulillah. Bugun asosli nima so'zlaymiz degan chaqda, shu sizlarga burun bir musobaqani so'zlab o'tgandim. Oldidan shuni men bir so'zlab o'tay. Birinchi oyning 28-i men shu Tulg'otdagi bolalarga yetakchi bo'lgan bir guruh bolalarga. U bolalar musobaqada birinchi bo'lib $4000 mukofot olgandan gapini deb bergandim. Shunami? Kanada dollari. Shu ishchilarningki ishlayotgan yerda har xil asboblar bor. Ashlarningki bexatarligi deymiz, endi ishchilarningki kirib chiqish degandek shu uchurlarni taraf qiladigan testmetlar. Hozir nimani mikrofonni mute qilgan bo'lsanglar. Rahmat. Assalomu alaykum. Bugun endi nima so'zlab bermadinglar? Mana birinchi qatimliq bu yil meningki yetakchi qilgan o'quvchilarim birinchi bo'lgan ahvolda. Ikkinchisi, mening sinfimda o'qiyotgan bolalar bor, men o'qitgan. Ular universitetning birinchi yillik bolalari. Shu ashlarga shu loyiha, shu injenerlik loyihasi to'g'riliq dars o'tgandim. Shu sinfimdan 4 o'quvchi musobaqa qatnashdi, shu universitetning musobaqasi. Oldingi navbatdagisi Tulg'otlar maktablar orasidagi musobaqa. Ma'vu tunugun shu universitetning ichida o'xshamagan fakultetlar bor. Kompyuter fakulteti, elektronik deydi, fizika, har xil yumshoq detal, qattiq detal deb har xil programmalar bor. Undan bekchiq o'quvchilar bor. Bizda maktabda 26 ming o'quvchi bor. Ashlarning musobaqasi bo'lgan. Shuning bilan bu mening sinfimdagi o'quvchilar birinchi yillikning o'quvchilari yana birinchi bo'lib ketdi. Aslida bu musobaqa qatnashgan 3-chi, 4-chi yillikning musobaqa bolalari bor buningda. Qanday desa, ular yillik natijasi va ular xilijiq ishlarni qilib baqqan. Shuning bilan bu o'quvchilar musobaqada birinchi bo'ldi. Men sizlarga bugun shuni so'zlab bermoqchi. Bir chavash aytinglar. Xudoyim bo'lsa, sizlarni yaxshi tirishib, shu darslarni yaxshi yapmaqsanglar, kelgusida sizlarning istiqbolingiz intayin yaxshi bo'ldi. Bundaq musobaqalarda Xudoyim bo'lsa sizlar o'tib chiqa oladigan bo'lsizlar. Bundan keyin pul yana $4000. Buningga 4 o'quvchi qatnashganda, bu 4 o'quvchilarning hammasi shunday yaxshi tayyorlik qildi, yaxshi ko'katdi. Shu dars o'tish jarayonida mendan nurg'ulg'an shu ahvollarni so'ragan tizada qanday loyiha qilamiz, shu ideyadan tortib loyihagacha oxiri, shu oxirida so'zlagan vaqtida boshqalarning oldida qanday so'zlaymiz, qanday ko'kitimiz deb shu to'g'riliq so'rab, ularga yetakchilik qildim. O jihatda shu bolalarni intayin astoydillik bilan ish qildi. Natijasi alohida ko'rinarli bo'lib, shuning bilan birinchi darajalik chiqib ketdi. Endi buningda nurg'ulg'an narsalar ko'rsatildi. Masalan, qanday degan chog'da robotik arm deydi, ya'ni robotlik qo'l. Qanday qildi desa, shu tomni nim qilgan, pokizlaydigan yoki bo'lmasa tomni sirlaydigan robotik arm deb, ya'ni robotlik qo'l. Uni ko'katdi. Uning keyin robot mashinalarni ko'katdi. Shunga o'xshash har xil narsalarni ko'katgan. Mening o'quvchilarim nimani ko'rsatdi desa, xosiyatli sanduq deydi. Pandora's box deb. Bu xosiyatli sanduq degan chog'da nima desa, ya'ni bir sanduq. U sanduqning ichida har xil sezgichlar bor. Bu qatorliq musobaqaning asosliq nemasi talabi nima degan chog'da, shu bunda qurilish olib berayotgan yerga nisbatan
qanday shakldagi bir loyiha eng muvofiq keldi deb. Ya'ni har bir musobaqaning ma'lum bir temasi bor. Chuqum shu temaga mos keladigan, shuniga yordam qila oladigan bir narsa loyihalash kerak. Shunlashqa har birisi har xil narsa yasamaydi, ammo o'xshamagan narsa yasaydi, ammo ma'lum bir doiraga mos keladigan narsa yasamoqchi. Buni asosiy maqsadi shu qurilishniki. Qurilishga qanday qilgan chaqda biz yordam qila olamiz deb. Endi bu xosiyatli sanduq nima ish qildi degan chaqda men sizlarga buni so'zlab o'tay. Bu 4 o'quvchim sinfimdagi. Endi bular nima ish ideyasi nima degan chaqda dastlabda design idea. Ya'ni bularniki idea degan chaqda shu ishchilarning bexatarligini o'stirish yoki saqlash. Hozir xatolik bo'libdi yozilishda. Ishchilarning bexatarligi qanday qilgan chaqda ishchilarning bexatarligini yuqori ko'targili bo'ldi yoki xatarning oldini olgili bo'ldi deb. Shu idea. Darsimizniki asosliq nima degan chaqda idea to prototype dedik. Ya'ni ideyadan prototipgacha. Biz oldi bilan sizlarga hozir asos soldik. Ya'ni basis deymiz. Asos soldik. Bunda sizlarga shu Arduino'ni o'rgatdik. Undan keyin sezgichlarni, undan keyin qo'zg'atqichlarni, undan keyin shu qanday qilib blocks, ya'ni blok orqali shu nimaga Arduino'ga kumandan, ya'ni ashlarni qanday qilib ish birjirimiz deb. Uningda shu qatnash mashinasinikini so'zildik. Shu har xil ideyalar. Shu miyadagi ahvol nima degan chaqda ishchilarning bexatarligi. Buni ideya deb olamiz. Inglizcha bilganlar buni ko'rabli qo'la olasizlar. Sizib qo'yganim shu. Improved safety for workers deydi. Ishchilarning bexatarligini o'stirish, shu. Shunlashqa bu ideya. Buningki sababi nima degan chaqda, ya'ni bir ish qilamiz desak, bir ideya bo'lsa, sizda nisbatan bir sabab bo'lish kerak. Ya'ni ish o'rnida yaralanish sabablik. Ya'ni workplace injuries deydi. Ish o'rnida har xil yaralanish yuz berdi. Shu sabab. Shunlashqa ideya nima degan chaqda, shu ish o'rnida yaralanish yuz berganlikdan ishchilarning bexatarligini o'stirish yoki bir xatarlik ahvol kelib chiqishining oldini olish. Bu bir nima hikoya chiqdi. Ideya, sabab. Undan keyin nima degan chaqda buni qanday qilish kerak? Chunki ishchilar ishlaydi. Ishchilarningki ishlayotgan vaqtida har xil qalpoqlarni kiydi. Undan keyin chapan ishchilik chapani bor. Ularni kiydi. Lekin u yerda nimani yo'l qo'ymaydi degan chaqda telefonlarni yo'l qo'ymaydi. Yana birisi o'sha aqlli soat degan narsani yo'l qo'ymaydi. Chunki bexatarlik o'rinlarida bosh narsalar qarab qilib xatarlik chiqsa, bu boshliqlarniki intayin nimasi bo'ldi. Bu jihatda muhim rol o'ynash kerak. Buni yo'l qo'ymaydi normalda. Ishlayotganlar cho'qim undan narsalarni bir yoqib qo'ydi. Undan bo'lganda shu aqlli soatni yo'l qo'ymasa, chunki normalda aqlli soatlarda nurg'unlan sezgichlar bor. Lekin bu nima bo'lib hisoblanadi degan chaqda odamlarga nisbatan bir distraction deymizmi? Ya'ni odamlar diqqatini chachirgan narsalar. O diqqatini chachirgan narsalar yaxshi emas. Shunlashqa qanday degan savolga javob berish kerak. Ya'ni how? Ya? Qanday qilamiz deydi. Qanday qilamiz degan vaqtida kishiga daxl qilmaydigan bir loyiha tuzish kerak. Yangi loyiha bo'lish kerak. Chunki aqlli soatni ishlatamidik, aqlli telefonlarni ishlatamidik. Unda bo'lganda bir yangi loyiha bo'lish kerak. Ya'ni kishilarga daxl qilmaydigan.
Chunki ishchilar ishlayotdi. Har xil eramgaklar bilan u vaqtida bir taqishib qoldigan, ilishib qoldigan bir narsa bo'lib qolsa bo'lmaydi buningga. Shunlashqa muhim narsa nima degan chaqda non obstructive deydi yoki o'sha nimaga ishlayotganda, mengayotganda daxl qilmaydigan bo'lish kerak. Ashuna bir loyiha tuzish bu muhim. Buni how degan savolga javob berdik. Undaqda eng oxirgisi buni zot foydasi nima? Foydasi akamiz uni qilmaymiz shundami? Bir foydasi bo'lish kerak. Benefit foyda. Endi yollangan bo'lsa, tiz yordam bera oladi. Undan keyin bir ahvol sodir bo'lishidan keyin oldin oldi. Mushu foydasi. Ya'ni uningki foydasi deb tushunsak bo'ldi. Buni shu shaklda asosli shu loyihaningki ideya, sababi, undan keyin uni qanday qilish, undan keyin qanday bir foyda keldi. Agar sizlar mushu savolga to'liq javob bera olsanglar, sizlarda bir yangi bir ideali emas, bir uskuni yassam bo'g'dak deb shu xabargisini bersam bo'ldi. Yaxshi. Bu pititga men foyda kerak. Unda hozir bu ishni qilsam bo'g'dak deb. Chunki agar boshqalar allaqachon qilib bo'lgan bo'lsa, endi o'xshash narsani qilsangiz, xalqlarni oqib qolasiz. Chunki boshqalar uzun burun qilib bo'lgan, uning nurg'ulgan tajribalari bor. Undan keyin bozorni egallab olgan, market deydi. Unda bo'lganda u o'xshash narsa qilish yaxshi emas. Chuqum boshqalar qilib bo'lmagan, unda yangi shakldagi yoki bo'lmasa, uni yaxshilagan, uningdan texmi yaxshi bir narsalarni o'tirib qo'ysak, uning yana bo'ldi. Unda men shuni so'zlab beray. Zot ular nima yasadi? Mushu ishchilarningki bir ahvol yuz beramdi, chunki avval bak isib ketgan bo'lishi mumkin. Kun nurda ishchilar agar bir ahvol yuz bersa, shunday egiz yer ishlayotgan vaqtida yurak so'qish, bu masala bo'lgan chog'da balkim u yerdan yiqilib tushish ehtimoli bor. Lekin yiqilib tushishdan burun adam badanida bir xil inkas paydo bo'ldi. Masalan, yurak, nafas, qon besimi degandek narsalar-chu. Adamchi butun bir sistema. Agar bizningki yuragimiz bir ishlardan qo'rqib ketib, yuragimiz qattiq so'qqan vaqtida nafaslanishimiz va tezlashidi. Qon besimimiz va intan yo'qolib ketadi. Intan jiddiylashib ketamiz. Ashlarning hammasi shu bir-biriga moslashadi ular. O'xshashmaydi. Shunday-chu. Hargizmi bir yurakni so'qishi ayrim, nafaslanish ayrim, unda bir-birisi bilan o'xshamagan bir narsa emas. Chunki badanimiz bir butun bir funksiya, bir sistema. Unda bo'lgankin bir o'rindan bayqab olsak, uningki mush kishida bir chataq ish yuz beradi deb ashuni qilib olamiz degan gap. Undaqda bu nima degan chaqda bu yurakning ritmini sezgich. Ba'zan lug'atlarda senzori deb apto. Ma Google'dan buni tarjima qilsam, senzori deb aytadi. Savolingiz bormi? So'rasangiz bo'ldi. Muallim bilmay kutib qoldim. Nima bo'lib qoldi? Bilmay kutib qoldim qulamni. Muallim? Ha? Bilmay kutib qoldim. Muallim ovozingiz yetdik. Yurak ritmi senzori, ya'ni sezgichi. Undan keyin bu nima degan chaqda asoslig'i shu yurakni so'qishchu nim bilan nurg'un ishlar bilan munosabatli. Hatto yurak so'qishi ritmi nachar bo'lgan chaqda balkim
yurak kesili bo'lamdi yoki bo'lmasa odamlarda bir ish yuz beryapti degandek. Masalan, bir narsa qo'rqib ketsa, yurakni so'qishi tizilib ketadi. Bir badanda abnormallik yuz bergan chog'da, normal bo'lmagan vaqtida yana yurakniki so'qish tez bo'ldi. Biron TV'lar qandaq yurakning so'qishini bayqaydi? Siz javob berib bo'ldi. Javob beringlar. Burun TV'lar qandaq yurakning so'qishini bayqaydi? Tumor tutdi. Ha, to'g'ri, tumor tutadi, shundaymi? Tumor tutsa yurakning so'qishini bayqag'ili bo'ldi. Yana birisi qandaq yurakning so'qishini bayqag'ili bo'ldi? Yuragini manda tutsa. To'g'ri. Yurakni mundaq tutsak, yurakning so'qishini bayqag'ili bo'ldi. Bu intayin to'g'ri ish. Yana birisi qandaq yurakning so'qishini bayqag'ili bo'ldi? Doktorlarning shildan tekshirishdi. Sizlar agar behjapasib ketsanglar, ana shu qulog'ini tatamdi, tatmamdi? Tatmaydi. Tatmaydi, yaxshi, tatmasin. Yana birisi qandaq yurakning so'qishini bayqag'ili bo'ldi desanglarmi, quloqniki mishir orqali. Mishirga sezgichlar bor. Ichkilar sezgich, ashuni shu quloqqa qilib qo'ysa, ash yurakning so'qishi, ma tumorning so'qishi bilan o'xshashi, ma yurakning so'qishi bilan o'xshaydi. Hammasi shu o'xshash. Anlading? Sizlar yaxshi bolalar, mana qatnashgan bolalarning hammasi yaxshi, shunlashqa men bilmayman, analar hargiz bunday qilmaydi, chunki sizlar darslarni yaxshi yapmayapsizlar, to'liq qatnashyapsizlar. Sizlarda men xo'sh. Ha, qaranglar, o'sha yurakning so'qishini o'sha nima orqali bayqag'ili bo'ldi. O'sha quloqninki shu mishir orqali qilib qo'ysa, yurakning so'qishini bayqag'ili bo'ldi. Ana shunga o'xshash. Undaqda bu bir intan yaxshi ishga. Uni bu nega qo'yamiz degan vaqtida ama do'ppiga nima deysiz? Doktorlarning ishiltirishi usta. To'g'ri, to'g'ri dedingiz. Normalda ishchilar cho'qim bir do'ppi kiyish kerak. Mana o'xshash Uyg'ur do'ppisini emas, ammo bir qalpoq kiyish kerak. Do'ppi emas, qalpoq. Qalpoqni kiygan vaqtida uning keyini bir chopon kiyish kerak. Vest deydi. Cho'qim ishchilar shu yerda, chunki bexatarlikni oldini olish kerak uningda. Uning uchun bu senzorlarni har xil yoq bekitib oldi. Biz quloqni bekitib qo'yiblar, qalpoqni kiyib olsa, qalpoqqa Arduino'ni kichkina shakl yasab oldi. Har xil Arduino'lar bor. Ashuna bilan qilib qo'ysa, shu Arduino qalpoqni ichida bo'lgan keyin hech qanday odam daxl qilmaydi. Shuning bilan shu yurakning so'qishini bayqab tug'ilib bo'lgan gap. Intan yaxshi ish. Shunlashqa hozir sizlar har xil yurakniki har xil o'rinlarni deb baqtinglar. Undaqda bu odamniki harakatiga hargiz daxl qilmaydi. Bir ishlayotgan vaqtida qalpoqni ichida bo'lgan keyin. Yana birisi nima ishlatibdi desanglar? Tizlanish sezgichi, senzori. Accelerometer deydi. Accelerate degani tizlanish. Accelerometer degan gap meter. Ya'ni shu tizlanishni bayqash. Biz burun bir narsani ishlatgan nima degan chog'da mashinanki suratini bayqaydiganda ishlatilgan narsa deb bir ultrasound deymizmi? Shuni ishlatib mashinanki suratini bayqagandik. Qanday tez ketib bordi deganda. Ammo bu bir chip, kichkinalar. Shu chipda bir tangachiliklar bu. Shu tangachilik chipning ichiga o'rlashtirib o'tilgan. Bu accelerometer tizlanishni bayqaydi. Bu qanday tizlanishni bayqaydi degan chog'da, masalan, bir narsa shappada tushsa, bu tiz surati tushib o'tdi deb nima qilgan gap. Normalda odam ishlayotgan bo'lsa, uningda cho'ng masala bo'lmaydi. Yoki masalan, kiyimga bekitib oldi deylik. Adam intayin ishlayotgan chog'da normal harakat qilgan gap. Bu vaqtida u yanala normal ishlayib o'tdi deb bayqalib bo'ldi. Agar bir odam yiqilgan vaqtida intayin tiz surati yiqilgan gap. Endi tiz surati yiqilgan vaqtida nima bo'ldi degan chog'da o'rni o'zgaradi.
90 gradus turgan bo'lsa, adam tik turgan bo'lsa yoki azroq yantu turgan bo'lsa, u normal ishlayotgan bo'lg'achqa, lekin yiqilib tushgan vaqtida ana naq tik holatdan nima yantu horizontal holatga o'tkazdi, vertikal holatda, horizontal holatda. Shuning bilan yana bir narsa bayqaydigan narsa bor. U nima degan chog'da gyroskop deydi. Gyroskop degan nima degan chog'da odamniki o'rnini sezguchi. Ya'ni tik turbatamdi, yantu turbatamdi, nechi gradusda yoki horizontal holatda turdimi deb. Adam yiqilganda qanday bo'ldi? Adam yiqilsa, tez sur'atda tushdi, yana birisi kelib, shu tik holatdan yantu yoki bo'lmasa bu horizontal holatga tushib qoldi. Undaqda buningdan bu odamning yiqilganligini ko'rsatdimish ikki narsa orqali. Lekin bular ikkisi bir nimani ustida. Mana shu gyroskop, accelerometer ikkisi bir uskunalar ustida. Shuning bilan buni ham adam yiqilibdi deb bayqalib olgan gap. Bu anan keyin qarasanglar, mana oddiylar. Agar sizlarga shu xil sezgichlarni beradigan bo'lsak, sizlar yasab bitirib o'talaysizlar. Buni nima degan chaqda oxirgi shu ideyadan loyihagacha deb, hamda bu loyiha shu dizayn, bu prototip bo'ldi. Shu sizlarning ishlatgan Arduino, uning keyindan bu yerda yangratqular bor. Uning keyindan bu yerda knopkalar bor. Buttons, qaranglar. Buttonslar bor. Uning keyindan bu yerda bu accelerometer deydi. O'rinni sezgich, yana birisi bu nima surat sezgich. Ikkisi birsan ustida. Unda bo'lganda uning keyindan bu kartoshka bor. Zodi kim yiqilib tushdi degani bayqash uchunchi ishlatilganlar. Undan keyin o'ng tarafga qarasanglar, sandiqni ichiga qo'ygan ish. Shularning hammasini obdan o'rlashtirib, sandiqning ichiga o'rlashtirib, chiroqni ko'kitib, agar odamda masala bo'lsa, ham chiroqni ko'kitilgan gap, qizil chiroq yandi, yeşil chiroq yandi, ya sariq chiroq yandi, shuni shu ahvolini har xil ahvolga bayqaymizda, bir shu qurilish yapayotgan rayonda qanday chiroq yandi deganga, agar u chiroqni ko'rmagan bo'lsa, birsi ham bir tomning qarshi tarafida bo'lsa, yangratqu bor. Laba, yangratqu. Misol yangratqu orqali ovoz chiqargan gap. Shuning bilan odamlarga signal beradigan gap. Birisida yuragi so'qishib, tizilib, bu kishida azroq masala bo'lib o'tdi, yoki bo'lmasa bu kishi yiqilib tushibdi degan o'xshashchi. Murakkab emas, qarasangiz shu qadar oddiy. Meni o'quvchilarim, sizlar buni yasay olasizlar. Agar sizlarga shu xil sezgichlarni bersaklar. Shunlashqa bu bek tez emas. Lekin bu yaniki ideyasi bak muhim. Uning keyindan nima degan chaqda har xil qilgan narsamiz intayin bir shu o'ringa ishlata oladigan bo'lish kerak. Chuqur isbotlab ko'kitish kerak. Ya'ni isbot, shu ko'kitish. Mana mishadma programmada uchurlar chiqibdi deb, uni amaliy ko'katdi, amaliy ko'kitish jarayonida shu qilgan ishi shu o'ziniki nimasiga naq mos keldi. Bizning ideyasiga. Dastlabki ideya bu qanday ideya desanglar? Mana ideya ishchilarning bexatarligini o'stirishdi. Sababi, ya'ni ish o'rnida yorilish yuz bergan. Endi qanday qilib bo'ldi degan chaqda, ya'ni kishilarga daxl qilmaydigan bir yangi loyihalarni tuzib chiqdi. Uning keyindan shu yorlangan bo'lsa yoki u kishida bir masala bo'lgan bo'lsa, sizdan yordam berish yoki bir masala yuz berishning oldini olish. Chunki yuragi bek so'qib o'zi his qilmay qolgan vaqtida ashlarni qilib oldim. Endi ortiq narsani qo'ymiz degan, lekin uni qo'ymaydi deb, masalan, odamning badanining temperaturasini o'lchash, sirtning temperaturasini o'lchash degan narsalarni buniga kirgizmadi hozircha. Men uni taklif bergandim. Uni ishlab bo'lishga vaqt yetmay qoldi. Agar u bo'lsa, texnik mukammal bo'lib ketadi.
haqiqiy bir sistem bo'lib, buni shu bozorga solsa bo'ladigan shaklda-chu. Shuning bilan bu bir yangi bitgan bir mas'uliyat bo'lib chiqdi mana. Buning bilan aytdi bolalar, men shu birinchi oydan boshlab dars o'tgan bolalarga, hozir ularning darsi tugab qoldi. Shu necha jarayonda ular shu darsni o'rganib, eng oxirida shu narsalarni yasab chiqoldi. Endi bu nima bo'ldi degan chog'da, bunaqa nima qilish kerak degan chog'da, mening o'tgan narsam sizlarnikidan ozroq farqli, chunki bu injenerlikni o'rgatish kerak. Injenerlikni o'rgatgan vaqtida nurg'unlagan boshqa narsalar ketadi bunga. Masalan, shu har bir qadam bosqichlarni birma-bir sizib, birma-bir shu programmaga yozib, shunaqa mos kelgan har xil ahvol ostida qandoq qilamiz degan narsalarni hammani isbotlab chiqish kerak. Buni qandoq degan chog'da birsi, bu yerda ikki knopka bor, qarab baqsanglar. Bu yerdagi ikki knopka nahli taloq sirtqa chiqiblar, men ikki knopka qo'yib qo'ydi. Bu odamni beqina qo'yib qo'ysa ikki knopka. Agar u odam o'zi boshqalar signal bermoqchi bo'lsa, bu sol tarafdagini bosadi. Shuni bilan jiddiy ish yuz beribdi deblar bildiganga boshqalar yordam kelib, u odam yordam qildi. Yoki bo'lmasa xatolikdan besilib ketgan bo'lsa, o'ng tarafdagini besib qo'yadigan gap, shuni bilan uni o'chirib atadi signalni. Bu odamda ish qanday ish yuz bermabdi deb buni knopkani ishlatib baxtanglar sizlar. Ana ikki knopkalar bor. Qarasanglar. Birisi signalni echish, yana birisi signalni o'chirish. Ya'ni bir vaqtda ham chiroq yanadi, ham ovoz chiqadi. O'chirib atmoqchi bo'lsa, har ikkisi tangli o'chiriladigan gap. Endi men ichiga qarab baxsanglar, buniki men prototipga. Endi bu yerda ikki nim bor. Knopka. Uning keyindan yaratqu. Men akselerometr deydi. Ashunga o'xshash narsalar. Nayt oddiy. Uning keyin bularni sandiqni ichirsak, shu qarsa xuddi bir nimaga mas'uliyat qo'shadigan gap hozir. Agar buni zavod qilsak, qaytadan bir yaxshi qilib chiqsa, va intayin katta bir mas'uliyat bo'lib chiqadi. Shunlashqa bizniki bu darsimizda o'rgatayotgan narsa nima degan chog'da bir ideya. Ya'ni what degan gap. Nima qilmoqchi? Ishchilarning bexatarligi, masalan, ma'noga nisbatan aytgan chog'da. Sizlarga oldingi navbatda bir shu har xil ideyalar bor. Endi sizlarni kelgizib nima ish qilmoqchi deganni bir o'ylanib baqinglar degandim. O'zgarsanlar bo'ldi. Ashuni yana o'ylanib baqinglar bo'shabdi-da. Ma'noda sizlar texnik bakkaroq bir misol orqali texnik bak yaxshi tushungan bo'lsalar, qana desanglar, zodi boshqalar nima ish qilibdi? Men nima ish qilsam bo'ldi degandachi. Ideya. What? Ishchilarning bexatarligi, masalan. Sizlarga nisbatan sizlar ham boshqa narsa o'ylanib baqinglar. Normalda kichik bolalar bak aqlli. Men yangi dars o'tgan vaqtimda degandim. Ko'pincha ideyalar shu hatto kichik bolalardan kelgan gap. Uning keyindan agar sizda bir yaxshi ideya bo'lsa, taraq qildirib baqinglar. Qanday taraq qildirsizlar degan chat sinash. Masalan, sababni sen nima uchun qilmoqchi? Ashunga javob berishingiz kerak. Why? Ya'ni ashuniki sababini berishingiz kerak. To'rt narsa ketadi bunga. Ya'ni what? Why? Sen nima uchun uni qilmoqchi? Sabab nima? Why degan chog'da ish o'rnida yorilish yuz berdi. Why deganga intayin oddiy. Sizlar mushni yozib baqinglar, Bir ideyani o'tirib qo'ydinglar, uning keyindan nima uchun degani why. Uning keyindan qandoq qilmoqchi? How. How degan chog'da qandoq bir loyiha qilishimiz kerak, qandoq qilishimiz kerak. Ya'ni bu loyiha qanday bo'lish kerak degan chog'da o'sha kishilarningki daxil tarz qilmaydigan bir yangi loyiha bo'lish kerak. Uning keyindan nima degan chog'da eng oxirida qilsa, uning foydasi nima? U odam nisbatan qanday foyda olib keldi? Ya'ni benefit yoki impact deydi. Uning foydasi nima? Foydasi ham masalasi-da.
sizlar shunday murakkab bir narsa yasagan bo'lsanglar, undan zada qancha foyda keltirgan chaqda, mush yordamgan bo'lgan bo'lsa, intayin tez surat yordam qilib bo'ldi. Uni kendi bir ahvol chiqishining oldini olib bo'ldi. Masalan, shu odam yurga qatib suqib ketgan bo'lsa, qatib ishlayotgan vaqtda risk qilmay qoldi. Ammo sistema allaqachon bayqab bo'ldi. Shundan shu odamga sistema allaqachon shu odamga bir nim bergan gapda, signal bergan gap. Senda bir masala bor deb. Shuning bilan shu odamningki yaralari bo'lishini oldini olgan gap yoki yordam bo'lganda tez suratda boshqalar yordam bera oladigan gap. Mushu 4 narsani yaxshi uqib olasanglar, sizlarningki mushu ideyalaringlar, ya'ni mushu yangi bir ideya intayin muhim degan gap. Ya'ni what, why, how. 3 savollar. Ya'ni nim yasamoqchi, nim uchun yasamoqchi, qanday yasamoqchi. Texnik taraqqiyotlar. Oldin qatimliqda men bir ideyani o'ylab kelinglar degandim. Endi ideyani texnik taraqqiyotdirib sizlar mushu 3 savolga yoki 4 savolga javob berib boqinglar. Bu joyda o'ynab boqqanlar bormi? Murakkab narsani o'ylamaysizlar. Normalda nurg'un narsalar to'g'ri bor. Men sizlarga burun ko'kitib qo'ygandim. Shu Project Hub deganda nurg'un shu masalan shu Project Hub Arduino'ningki ma link ulanishi uni necha darsda o'tab ketdim, unda so'zlab. Shunda o'tgan narsalarningki kodimi bor. Uning keyinda nima shunday qanday qilish, qanday qurish to'g'riliq butkul uchurlarning hammasi bor. Endi bu hamda yurakning so'qishini sezgish hamda setvolmadik, chunki o'xshamagan odamlar o'xshamagan narsa qiziqadi. Shunglashqa o'xshash narsani sizlarga setib bersak, u $100 bo'lib ketadigan gap. Nurg'ulg'an senzorlar, nurg'ulg'an sezgish, u bakchiq yengillari va o'xshamaganlari va o'xshamagan turlari va sizlar bundan keyinki asoslig'i shu setib olgan narsalar oddiy ishlarning hammasiga yetadi. Lekin intayin murakkab tadqiqot bosqichiga yoki bo'lmasa cho'ng musobaqa qatnashimi desanglar, hamda u vaqtida lozim bo'ldi. Lekin hozirgi shu darslarimizga undan murakkab narsani o'ylab ketmasam bo'ldi, ha. Hamda ideya desam, sizlar kelib yana shunga o'xshash narsa qilaman, yoki intayin murakkab sezgichlarni setib ish qilishim kerak deb o'ylamasam bo'ldi. Bizdagi ba'zi sezgichlarning hammasi shu darsimizdagi qilish tegish ishlarning hammasiga yetadi. Faqatla ma'ni universitetiga yoki bo'lmasa intayin musobaqa qatnashimi desanglar, hakassondamdo yoki bo'lmasa universitet musobaqasi yoki bo'lmasa cho'ng musobaqa qatnashimi, davlat darajali musobaqa qatnashimi desanglar, u vaqtida setib olsanglar bo'ldi. Lekin bu nimaga nisbatan bizda bor narsani ishlatiblar, siz nurg'un narsalarni quvvat olasizlar. Endi masalan, yana bir o'quvchilar nima qildi degan chaqda oddiylar. Shu ularni shunday yaxshi natijaga erishdi. Qanday desam, nima yasadi desanglar, shu yo'lda qurilish olib berayotgan bo'lsa, qarsanglar davomliqlar ikki tarafda ikki odam turdi. Birsi nima qizil, ya'ni stop, ya'ni to'xtang degani chiqargan bo'lsa, qarshi tarafdagisi mening degani ko'kitib bir yo'l, ya'ni qurilish olib berayotgan vaqtida. Ikki odam ikki tarafda turadigan gap. Agar ikki odamning bir kunlik maaşı nurg'un puli, ashuni qanday shu Arduino orqali qila olamiz deganni yasab chiqdi. Hammasi bizda ba'zi sezgichlardan foydalanadilar. Ular yasab chiqishga, ular shunday yaxshi ishladi umuman. Ya'ni yana bir tarafdan mashina kelganda, uni suratini bayqagan gap yaqin keldi, bir tarafdan mashina keldi, yana bir tarafdanki qizil chiroq yondi. Stop degan sayin chiqadigan gap. Qizil chiroq yondi. To'xta deb. Endi mashina yaqin kelgan bo'lgan keyin, endi go degan chiqadi, ya'ni yeshil chiroq mening deb. Bu indiki bir mashina mangdi, yana bir tarafdagi mashinalarimiz to'xtab turdi. Undan keyindan ma'lum bir vaqt bergan gap. Agar bir tarafdagi mashina butunlay tugagan bo'lsa, yana birsiga yo'l berib,
yeşil chiroq yandi, yana birisi qizil chiroq yandi. Shuna yana bir tarafga mashinalar mangdigan gap. Shuning bilan qarab baqinglar. Intayin oddiy. Faqatla ultrasound sensori bor. Ana yana birisi nima bor degan chog'da chiroq bor. Ikki chiroq bor. Ikki ultrasound sensori bor. Ikki tarafdan mashinadan kelmaganligini bayqab, bir tarafga yo'l berdi, yana bir tarafdan to'sidi. Yana bir tarafga yo'l berdi, yana bir tarafdan yo'lni to'sidi. Agar ikki tarafda tang mashina kelib qolgan bo'lsa, if deb chiqdik. Shundan sizlarga ifni chiqishlatdik. Agar deb shartli jumlani. Agar ikki tarafdan mashina kelgan bo'lsa, oldi bilan bir tarafga masalan 20 sekund yoki 30 sekund vaqt berib, qizil chiroq yanib, yana bir tarafga 20 sekund yoki 30 sekund vaqt bering, qizil chiroq yaning. Undan keyindan. Agar ikki tarafdan tang kelib qolgan vaqtida. Bu shartli jumlani jiq o'rgandinglar. Hatto musobaqa nima qilib, mana o'yin loyihasiyatimi, jiq ishlarni qilib ketdinglar. Ayni shu qadar oddiy bir sistema. Agar xohlasanglar, bir necha bolalar birlashib, mushida qilib baxsanglar, umumiy bak yaxshi ish. Chunki faqatla bir necha uch xil chiroq bor-ku, shu rangli chiroq. Ayni uni qizil qilib oldi, yeshil qilib oldi. Uningga ikki chiroq ketdi. Ani ikki ultrasound ketdi. Qolgani faqatla programmani keltirgan gap. Ani uning bahosi qancha degan chog'da bütün bahası $20'dan azan. Aşı yasab çıksa. Lekin aşı iki işçinin bütün kunluk maaşı $500'dan eşip ketadi. Qarab baqinglar. Qancha chiqim ketadi agar ishchilar ishlaydi, 2 kun, bir kun to'da ikki ishchi. Ular normalda men Kanadada ish qilsa bek asti qildi. Bir yo'lni kichkina birini tuzash uchun hatto ba'zanda haftalab vaqt ketadigan gap. Agar shuncha pulni yig'adigan bo'lsa, qancha jiq pul u. Lekin sezgich narsalar, oddiy narsalarni yazsanglar, qancha jiq bir narsalarni foydasi bo'ladi. Uni keyin uni qimmat sotadigan gapda albatta yazsab, uni nima narsa soladigan gap, sandiqning ichiga. Uni texnik yaxshilaydigan gap. Shuning bilan u bir intayin yaxshi bir sistem bo'ldi u. Shunga shunday murakkab narsani o'ylamanglar. Ba'zan da cho'ng musobaqada hamda ba'zi muhim narsalar ketadi. Lekin ba'zan bir shunday oddiy ishlardami sizlar hammani qila olasizlar. Aşı turdagi musobaqadagi natijasi qanday chiqdi degan chog'da natijasi intayin yaxshi chiqdi. Ularning. Endi 3-mi 4-mi daraja bo'lib qoldi, ammo lekin eng oddiy. Bunga ular qancha vaqt sarf qildi degan chog'da bir yarim soatlik vaqt sarf qildi Tinkercad'da. Yarim soatda. Yarim soat laylab bo'ldi. Lekin uni program yozish kerak, agar nima qilish, keltiradigan mashina kelib qolgan bo'lsa, undaq deb har xil shart jumlalarni qo'yib, yarim soatda yana ashuni tuzab qo'la oldi. Boshqalar qilgan chog'da hatto ajoyib bir murakkab narsa yasab etgan. Men robotic arm degan narsa behchiq narsa keltirgan gap. Uni shu har xil shakllarda harakatlantirish kerakda, u harakatlantira oladigan qo'lga o'xshash qilibdi uni. Har xil so'za oladigan, nima qila oladigan, uni kendan bo'yalay oladigan qilib. Unga 4 odam ishlabdi, bir 3 oyda vaqt sarf qildi. 5 jiq vaqt ketdi-da, uchun robotic armni qilish uchun ajoyib jiq vaqt ketgan gap. Ular 3-chi bo'ldi, lekin men oddiy ikki ta narsa orqali ular 4-chi bo'ldi. Ya'ni 3-chi bilan 4-chi jiq farqi yo'q endi. Ideya masalasi. Hargizmi bir narsani jiq vaqt sarf qilib, Allohning narsa yasab, cho'qim texnikalik odamlar talab qilib undaq qilish hojatsiz. Cho'qim robotik bir arm yasayaptimi demasanlar, ya'ni ikki chiroq, ikki ultrasound sensor orqali 4-chi bo'ldi yana. Yarim soatda kodini bitirib bo'ldilar. Nayt oddiy. Shunga nima muhim degan chog'da ideya. Agar sizda yaxshi bir ideya bo'lsa, hatto dunyoni o'zgartirib qilib bo'ldi deydi. Hamda yana nima degan chog'da odamdagi hammadan nima cheklimi nima degan chog'da ideya. Sizlarni cheklab qo'yadigan narsa ideya. Agar sizlarda tasavvur bo'lsa, u bir qanot. Tasavvur bo'lsa, sizlar har qanday yerga uchib keta olasizlar. Shu tasavvur bo'lish hammadan muhim. Nima qaragan chog'da
tasavvurniki bak muhimligini hamda jihiyalni so'zlaydi. Shunlashqa sizlarcha ma'lum bir narsaga bunday cheklanib qolmanglar. Tasavvurda intayin mo'l bo'lish kerak bu jihatlarda. Shunlashqa kelar qatimliq soatlarda bir ideyani yanam yaxshi o'rnab kelinglar. Bir necha birlashib o'ylashinglar bo'ldi. Masalan, qanday degan chog'da, chunki shu proyektlarning hammani bir necha odamlar birlashib qilgan gap. Ya 3 odam, ya 4 odam, ya 2 odam, ma'lum bir shahardagilar bo'lsa, zat qanday qilsak bo'ldi deb o'zaro so'zlashish orqali o'xshamagan odamlar o'zinglarning nemisini to'liqlaysizlar. Bo'lamdi? Ma'qul. Bo'ladi, muallim. Ma'qul muallim. Yaxshi baxo'sh bo'ldim. Hammanglarni qo'shilganlar qaranglar, kichikgina turiblar. Sizlar hozir shu boshqalar musobaqada uchib chiqqan ishlarni sizlar hammani qila olaysizlar. Sizlarga nisbatan bir ishonch bo'lsin. Uyg'urlar hamma ishlarni qila oladi, ha? Boshqalar qila olgan hamma ishlarni qila oladi. Shunlashqa sizlarda bir ishonch bo'lsin. Ana musobaqa 4-chi bo'lgan oddiy tipdagi qatnashuv yo'l qurilish qilayotgan ishga yordam qilish uskunasi bak oddiy. Lekin ularni ko'ktalidi, yasayolidi. Shundan yaxshi bo'lib ketdi. Shunlashqa sizlar unda murakkab narsa qilmasanglar, bir oddiy narsani o'ylab baxsanglar, bak yaxshi. Yani mushunada sizlarniki hozir hamma ishni qila olayman degan bir ishonch bo'lsin, ha? Savollar bormi? Yo'q, muallim. Ha? Yo'q, muallim. Muallim. Muborak qo'l ko'tarib turib savolingiz bo'lsa so'rang. So, topshiriq degan bir narsa yashasmi? Yo'q, shu ideya. Topshiriq nima desanglar, mushu. Ya darsda tug'maydi, darsdan azroq bir qismlar borda, azroq vaqt uzun ketdi bugun. Yani nima darsni so'zlamoqchi chiqib desa, shu kodini so'zlamoqchi chiqib, lekin bu muhim ishni sizlarga oldi bilan davatay deb. Balkim qolgan darsni keyin qilsakmi bo'ladi, hozir 50 minut o'tib qolibdi. Herib qoldinglarmi? Tanaffus. Tanaffus qilaylamsa? Muallim. Savodashlar, ana qaytib qoldinglarmi? Yaxshi. Unda bo'lsa hozir yaxshi. Sizlarga nima? Yaxshi. Hozir darsniki oxirini davomlashtirilib, nimani o'tmoqchi to'q desanglar, shu coding qismini bo'lib orqa ulanish degani tunishtirmoqchi to'q. Oldingi navbatda kodini tunishtirdik. O'sha programma qilishni. Ma'lum bir narsalarga sizlar chuqur kod yozmasangiz bo'lmaydi. Hamma narsani o'sha blok orqali bitirib bo'lmaydi. Unaqa chuqur kod yozish kerak. Chunki masalan har xil shart jumlalarni qo'yishimiz, unaqa ba'zan bir agar IR sensor deydi, majraqdan kontrolni ishlaymiz-mi? Uni narsalarga nisbatan kod yozmasa, uni blok orqali qilib bo'lmaydi. Shunlashqa sizlarga men kodini tushuntirgan to'q. Bu kodini tushungan vaqtida nima degan chog'da asosli shu 5 jumlani sizlar o'rganib kelinglar degandim. Birisi nima degan chog'da sarab, ya'ni shu holatini shakllantirish, ya'ni sarab, shu har qaysi putlarningki kirishmi, chiqishmi, uning keyindan loop deydi. Loop degani davomliq nima qilish. Shu davrilik, davomliq me'yotgan holatda. Shu ikki funksiyasining intayin muhimligini oshna tutib olsanglar, uning keyindan delayni o'rgatgan to'q. Delay degan vaqtida saqlash, ma'lum bir vaqt saqlash. Uning keyindan digital write deydi, digital read deydi.
Şunu olan 5 cümle o'rgangan. Digital read, digital write bo'lgan chog'da mana shu nimalarni o'qish debchi. Ya'ni raqamli o'qish, raqamli chiqarish, raqamli kirish, raqamli chiqarish. Digital read, digital write deb. Ash narsalarni qilgandik. Bugun asosli narsani nimani tunishtirmoq deganda, shu orqa-marqa ulanish deydi. Buni serial communication deydi inglizcha. Bu serial communication nimaga muhim degan chog'da, ma'lum bir ishni ahmoqan vaqtida, ma'lum bir masala yuz bergan vaqtida, shu orqa-marqa ulanish orqali ularni ma'lum bir yerlarga yezib qo'ysanglar, siz uchirib ola olasizlar ashunada. Ya'ni aloqa deb tushunsangiz bo'ldi. Aloqa qilish. Shu Arduino board, Arduino taxtasi orqali qanday ashunga aloqa qilib, agar ma'lum bir ahvolda qanday qilsam bo'ldi degandekchi. Buni shu orqa-marqa ulanish aloqa. Orqa-marqa aloqa qilsam yaxshi bo'ldi. Ya'ni ashuni nazorat qilib, ashuni ko'rash nima qilib bo'lgan gap. Buniga nima jihnas ketmadi buniga. Orqa-marqa degan gap serial. Nima bu? Serial degan gap, orqa-marqa degan gap. Shu orqa-marqa ulanish, ya'ni orqa-marqa ulanish uchurlarni elish qanday bo'ldi degan chog'da bir necha programmalarni tutib etishinglar kerak. Shu birsi inglizcha bilganlar buni bilsalar, begin degan gap boshlash. Ya'ni shu orqa-marqa ulanishni boshlash. Buni setupni ichiga olamiz normalda. Setupni ichida bo'ldi. Yana birsi print. Buni qayerga solib bo'laverdi buni? Ma'lum bir o'rniga print qilib chiqarsalar. Ya'ni ma'lum bir xat yozsanglar bo'ldi, ma'lum bir shat qo'ygan vaqtingizda, shu shat qo'ygan yerga shuni yozib qo'ygan bo'lsanglar, shu bizga chiqarib bergan gap. Qanday shaklda chiqardi degan chog'da, mana bu bizniki program tuzilgan yer. Ana keyin shu butun programma ishlaydigan programma. Bu ishlaydigan programmaning ichida setup bor. Oldin o'tgan setup. Bu setupning ichiga chuqur yozib qo'yishimiz kerak. Serial begin deb. Ana keyin 9600 deganim yozib qo'yinglar. Bu nima degan chog'da, o'sha suratga qartilgan. Shu nimaning ichida surat bor. Arduino board, o'sha ichida nima qilgan surati 9600 bit per second deydi. Buni degan gap chiqqan chog'da shu yozayotgan narsalarning hammasini shu 01 degan holatga kelib, shuni aloqa qilishdan suratini belgilaydigan gap. Normalda 9600 normal surat. Xuddi yo'ldagi mashinalar 60larda ma'si bo'lganda kichik ko'chalarda bu 9600 deganlar shu ashna ichidagi surati 9600. Har xil shaklga og'il bo'ldi, ammo shuni ko'pincha ishlatsanlar normal bo'lgan bo'ldi. Undan keyin ikkita siziqcha kelsa, fikr yozg'ili bo'ldi, u kodi emas. Shuni degan tuqib. Mana setupning ichiga buni oldik. Chuqur serial begin degan evetishlar kerak. Undan keyin loop davrlikning ichiga serial print degan yozsalar. Ya'ni ma'lum bir narsani sinov etma debchi. Chuqur serial print. Serial print bo'lgan chog'da print degan gap, ashuni yozib chiqaring degan gap. Uni qanday qilib yozib chiqara olasizlar degan chog'da, qanday qilib ko'ra olaymiz degan chog'da, men bir nima bor, lopaynakniga o'xshaydigan narsa. Bundan eng yuqorida shu o'ng taraf eng yuqoriga qarasanglar, mana bu yerga ashuni taqqida cheksanglar, xatlarni chiqarib berdi. Baq musobaqaninki ashi xatlarni chiqarib bergani deb bergandim. Faqatla mana shuni ishlatgani shu. Faqatla kodlarni hamma mishaga yozib, ashuni cheksanglar, nega bor desanglar, nimaga chiqmabdi-da. Ashla yezib to'xtamash xatni yezib chiqarib bergan gap. Bu nega ishlata olasizlar degan chog'da keyinchi ko'kitib beraman. Ma'lum bir shartli jumla shu o'rindaldimi, o'rindalmadi. Undan keyindan
Shu nemo ma'lum bir nimeniki holatini senzorlarniki holatini, senzorlarning o'qishini arablik narsani o'qib bera olasizlar. Masalan, temperatura sensori bo'lgan bo'lsa, temperatura senzornikini o'qib, ashlarni chiqarib bera olasizlar. Masalan, mana u nima Tinkercad'im bor bu. Tinkercad degan ko'kni qo'yay, ya. Masalan, Tinkercadning ichidan qanday desanglar, mana temperatura sezgich, temperatura sezgichdan mushniki nemisini o'qib boqaylik. Oddiylar, mana temperatura sezgich bor. Agar temperatura buni o'tganda so'zlab bo'lgan buni 25 dan tuvan bo'lsa temperatura bek sovuq deb qat yozib bering. Agar 25 dan yuqori bo'lgan bo'lsa bek issiq deb qat yozib bering deb. Buni allaqachon darsda topib bo'lgan. Buni simulate degan bassanglar. Mana Andan keyin serial monitor deb bor. Mush serial monitor degan shu. A serial monitor. Mana bu yoqqa qarsang, eng tuvan qarsang miyada bor. Miyada chiqadi. Bu Arduino IDE ijodiyat muhitida Muallim, eng topida. bunu bizmi yasaymizmi? Yo'q, sizlarga hozircha dars o'tab beryapman. Agar sizlar shuni ishlatib baxsanglar bo'ldi. Qilanaman serial monitor orqali. Qarsanglar serial monitor degani bassam, ma Tinkercadda mana o'chirib normalda miyada turdi. Tinkercadning ichida nadaga degan chaqda o'ng taraf eng tuvanda. Arduino qattiq detalga yasaydigan narsada IDE ning ichida, ijodiyat muhitining ichida eng yuqori tarafda. Ikkisi o'xshash. Mana bu monitorni bassam, too hot deydi. Mana qarsang to'xtamaydi. Mana qarsang too cold. Too cold degan xat chiqib berdi. Mana bassanglar too hot deb chiqib berdi. Men bu ishni chiqarib qo'yay. Shuni sizlar shuni ko'rib baxsanglar bo'ldi. Bu ishni yasab baxsang, bu yassam sizda temperatura senzori yo'q deyman hozircha. Muallim, Lekin ambient temperature deb bor. muallim o'tirg'a kelgan chog'im dedi. O'ttirib kelgan chog'da uni yozmabdi. Shu o'ttirib kelgan chog'da u to'xtab qolish kerak deyman. To'xtab qoldayni. Hech qanday xat chiqmaydi. Chunki nima emas. Bu yerga if deganni yozmadik. Agar if deganning ichida 25 dan tuvan bo'lsa, it's too hot degan chiqib, too cold degan chiqib berdi. Too cold degan chiqdi. O'tirga keldik, to'xtab qoldi. Undan keyin o'ngga keldik, too hot deb chiqdi. Mana, mushxatni yozib bergan gap sizlarga. Mana men bugungi darsning ichiga qilib qo'yay. Tinkercadning ichiga. Undan keyin sizlar mushni xatni yozib, qanday bir kodini bir yerda masala bo'lgan bo'lsa, shu ashar xat yozib qo'ya olasizlar yoki bo'lmasa shunday qiymatini o'qiy olasizlar. Masalan, qanday degan chaqda, men Celsius deganni o'qisam bo'ldi. Masalan, qanday desa, hozir birini yozib ko'rib qo'yay. Too hot ya too cold demay, shu Celsiusni yozib bersam bo'ldi normalda. Masalan, Celsius degan ishga yozsanglar, mana temperaturasini o'qib bersin, bo'pti. Ham xat chiqsin, ham o'qib bersin. Mana qaranglar, too cold -7 deb chiqyapti. Qaranglar xatni. Agar men o'ng tarafga passam, too hot 60 dedi, voy. 117 chiqib ketdi temperatura. Mana. Too hot 109, 103, 94. Mana. 83. Lekin men o'tirga kelsam chiqmadi. Agar buni asha ikki oraliqqa eppasam, ashundan keyin men o'qib beradigan qilib chiqib bo'ldi buncha. Undan keyin delayni 10 sekund qildim.
delay azroq nima shu temperatur normal bak tez o'zgarmaydi shunlashqa delayni balkim bir 100 deb olsak yaxshiroq bak tez bo'lib ketsa ham shu bakcha xato bo'lg'achqa nima qilmaydi bu yaxshi chiqmaydi shu bak tez qilyapmasdan azroq yuqori qilaylik too cold da chiqyapti balkim yarim sekundda bir desanglar 500 ni bersanglar yarim sekund bo'ldi agar 1000 ni bersanglar 1 sekund bo'ldi Muşun o'xshash shunlashqa mush ikkisini men qilib qo'yay sizlar mushuni sinab baqinglar zodi mushu elib serial printni ishlatib bak sovuq uning keyindan uning temperaturasi qancha degani ana bak oddiy faqatla mau map deganni bilish kerak ham map degangalar hozir nima ketadi vaqt ketadi bu map degan qanday degan chog'da shu nimani o'qib uni shu Celsiusga aylantirib berish kerak chunki nima o'qib berolmaydi uni temperatur sensor faqatla nimani sezgan narsani voltga aylantirgan gap zada shu nima qanchalik degani shuning oltidan uning keyindan temperaturga o'lchab chiqaramiz hamda bu nima ketadi degan chog'da buni keyin so'zlab beray murakkab qilyapman shunaqa bir faqat bir map degan funksiyasi ketadi mush map degan mush funksiya formula deb tushunib turinglar mush formulani ishlatib turinglar mush formulani ishlatib tursanglar ashar xil nima qila olasizlar bugungi dars asosligi mushu yana oldingi darsda 5 narsani komandani o'rgangandik bugungi komanda nima degan chog'da shu serial print serial communication men buni bugungi darsdan keyin qilib qo'yman yana boshqa narsa so'zlamaymiz bugungi dars shu orqa-marqa ulanish bu bek yaxshi nima degan chog'da har qanday bir yerda tipning qimmatini o'qiy olasizlar zaten shu nima ishlayotganda shu pinda ya'ni shu putida bir masala bo'ldimi ishlamagan vaqtingizda shu o'qitib beringlar zaten shu o'qimda o'qimamdi deganda Onun keyin oldingi darsda bir PIR sensor deganni motion sensor deganni sizlarga tahlil orqali ko'kitib qo'ygan tahlilda yaxshi ishildi undan keyin amaliyot qilganlar ba'zilarlar qilib uni ko'kitib avatibsizlar yana ko'pinchalarda masalalar bo'libdi bu shu sezgichda azroq texnikalik masalalar bor ekan uni bizmi qilib boqdik bizni qilib boqsak u birda ishlab birda ishlamay toza yaxshi qilmayotdi u uniki sezgichni almashtirish to'g'ri kelgan şey edi shunga uni qilmay tursam bo'ldi uni qilib bo'lmaganlar uni topshiriq qilib qilmasanglar ham uni shu taqlid ya'ni Tinkercad orqali qilib boqsanglar bo'ldi undan belak boshqa ishlarni qilib boqinglar masalan shu orqa-marqa ulanish serial communication yoki bo'lmasa boshqa bir narsalarni birlashib ko'chiniki nemisini qilgan endi bu nima ham deb o'zinglar har xil narsani sinab boqinglar degan emas u topshiriq emas topshiriq nima degan chog'da shu ideyadan prototipgacha degan mushuni o'ylab kelinglar oddiy o'zinglar bor narsalarni ishlatishni o'ylanglar o'zinglar yo'q narsani ishlatib qilma desanglar keyin o'zgarib qoldi chunki boshqalar yasab olgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa har xil texnikalik masalalar bo'lishi mumkin uni setib keyin ishlatmay qolsanglar nima bo'lib qoldi hozir bizning darsimizga muhim shu ehtiyojli narsa nima degan chog'da shu bor narsalarning hammasi yetarli shu sezgichlar degan chog'da nurg'un yuzlagan sezgichlar bor undan keyin uning qimmati ham ba'zilaridan qimmat
asosli topshiriq nima degan chog'da burunqi qilgan ish qilganlarni ko'rib kodini bir qur ko'rib kelinglar undan keyin mushuni o'ylab kelinglar ideyadan prototip chiqcha deganda siz zodi kelgisida bir nim yazsam bo'ladi lekin uchar taqsini o'ylamanglar ha undan murakkab narsani hozir yasab ololmaysizlar bulamdi Buldu muallim. Ma'qul. Buldu muallim. endi savolingiz bormi oxirgi bir 10-15 minut vaqtimni shu savol javob qilsak bo'ldi hozir dars tugdi qanday savolingiz bo'lsa savol so'ranglar yana birisi shu programma asoslariniki mangu texnik torbiyatida va inglizcha bilganlar shu nima kirsalar bo'ldi NUS deb Singapurniki universitetiniki shunday yaxshi tushuntirgan darslar bor meniki o'tgan darslarni emasmi shu nimalar bor Muallim, menda bir savol bor.